Yuradida, bilasanmi? Ko'tingni qilsangiz uxlayman. Qara, hozir ko'rsatib beraman. Bilaman, qo'shiq ham yo'q-ku. Ketaman endi, наглый. Yani. Bo'ldi, jonim, bo'ldi. Bitta o'zim narsalarni qilaman. Bitta o'zingmisan hozir uyda? Bo'lmasa Niginani yaxshi narsadan gapirish kerak. Ishingdan qanaqa shartda o'ynaylik nega? Реально yomon uyqum bo'lsa. Ko'pchilik aytyapti, Nigina erga tegar ekan, erga tegar ekan, yigiting bor ekan deyapti. Bu gaplar to'g'rimi? Отношения hech omadim topmagan. Hatto. Bitta gapi, to'g'risini ayting. Mani ovozimni bitta o'chirib yo'q, xishillayapti menga. Ovozimni bitta o'chirib yo'q. Qara. Qara nega? Ana u o'rtog'im ko'p mani o'g'il bola o'rtoqlarim bor deb aytding yuqorida, to'g'rimi?